Assalomu alaykum, maftu shaharliklar, sog'misizlar, sog'omonmisizlar. Bugun 14-aprel haftaning yakshanba, Volga bozor zo'r bo'ldi. Pikaplarda ideallar chiqdi. Yangi tirganlari bor ekan. Akula pikap deysizmi? Zaychik bor. O'tkizmasdan ko'rsanglar zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Lekin borini obzor qildik. Aytib bermaysiz, zo'r bo'ldi videomiz. Sotiladigan mashinalar bo'lsa, TBD'da ham mavjud qildi. Ancha odam sotdi, ishini bitiryapti o'rtoqlar. Xo'p, nima deydi? Bozorga olib kelib o'tirmaysiz, boshqa qilib uyingizda mazaq sotasiz. Ancha odam ishini bitiryapti. Endi baylik bir kun o'zimizni o'tkazib, avvalo nasib chiqarib beramiz. Sotish koeffitsiyenti yuqori bizda. Yurtdan berasizlar, chiqarib beramiz. Boshlaymiz ma'lumot videoni o'zlar ketdik. Qana bismillah, o'rtoqlar. Ha, Volga bozorimiz ancha yaxshi. Ko'rib turibsizlarmi, uni ham rodnoy deyapti shekillar. Zaychik ko'rsatamiz borini. Akulalar bor ekan, boshlaymiz. Xudo xolasa. Xo'p, nima deymiz, xudo xolasa. Volga 24-10 da pikap qilingani. Qachon bu terildi? Yangi yozib chiqilgan. 80-nechinchi yil? 7. 87-chi yil. Qachon yasaldi? Sir bo'lmasa. Bir bosh hafta chiqishi endi bitdi. Dokumentni nima qildingiz? Dokument oldimi, dokument. Oldingi dokument. Yaxshi. Pikap qilyotib qo'yilgan. Damas vakoylar qo'yilgan. Xo'p. Ko'rsatib turaylikchi. Balonlarimiz, kalpaklar ham yo'q yana. Yaxshi. Qarang. Qarang, qizdirmaylik. Pulini xudo xolsa bitta eshitganda bir olaman desincha yaqinlashtir. 31 narxini aytmang, yengillataylik, hoji bo'l. O'shni qaysidanda bu? To'g'ri, mashinangiz mana chiroyli ekan. Motor xullasi. Aha. 025 ki, birinchi motor. Afshivka. Motoram birinchi ochilish. Xullas, bu yaqinda ustaxonadan chiqdi dedingiz. Endi bir hafta bo'ldi. Tanidan uzilgan. Nima deydi? 24 uramiz pashti. Suv tashsa ham bo'ladi. Suv tashsa ham bo'ladi-a? Ko'ringlar, taglari konteynerkidan yonlar, yon ochilmas ekan, ama? Yo'q. Ko'ringlar, balatkina bo'lgan. Zakalovka o'rnatilgan, tasharaqlab ketmaydi. Zo'r, zo'r. Qani, bekitingchi. O'rtasidan bir konkret. Vay, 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 vay. Qayda jihoz bo'lgan axir? Hammasi joyida. Ko'ringlar-chi. Bu 100tami, nechta? Gaz 100ta, rezolyutor qo'shilgan 5ta 6ta. 5ta 6ta qo'shilgan. Shunda qancha yukka to'g'irlaymiz endi? 1 tonna, 1.5 tonna demak ishmiş. Aha. Qani, mana endi bunda bir. Bu 210 mi, chi? Ha, 210 bo'ldi. Yaxshi. Ramaga rama qo'shib bo'ldi. Ramaga? Rama. Usulini bo'lgan. Ko'rib turibsizlar. Ko'rinyaptimi? Yo'q, mana. Xullas, tekshirib olaverasizlar. Ana tortingchi kapotni. Ya bismillah, Volgalarga. Yangi motor. Behazir. Birinchi marta shilindi. 025. Ginza borchi normal 0. Yangi? Yap yo'q. Elektronni. Mhm. Akkumulyatorlar ham yangi. Xullas aka, olgandan keyin u yog'ini qilaman, bu yog'ini qilaman demaydi. Oladi, minib ketaveradi. Bo'ldi. Lekin meni jicha xafa qilyapsiz pulidan, bor. Xuddi beraylik, kelishamiz, kelsa. Sal obunachilarimizni xursand qilaylik. Nech pul dedingiz? 4.5 ming kelishtirib berilar ekan. Keling. Pasport qilingan. Bo'lgan ishni bo'lgan yaxshi. To'rdan tushib berasiz. To'g'rimi? Naqdga. Naqdga 42 ga beramiz. 42 ga beramiz. Yetmay qolsa-chi? 3000 pulim bor shu 1-2 oyda. Nechaga bo'lmaydi? Naqdga. Demak, barter qilaverasiz. Barter ham bo'laveradi. Ha? Telefon raqam. 91 lik 246. Xo'p. 62. Xo'p. 2. Ismingiz nima edi? Bahodir. Bahodir Ajmatov mavjud bo'lsa, 62-12 telefon qilaverasizlar. Dokumentlari, qayta jihoz, hamma yo'q, gaz, g'ibob. Ha, hammasi. Rasmga qo'yasizmi? Bozorizni bersin. Rasmga ham olamiz rasmga. O'rtoqlar, mana 87 mashi bo'lganiki ekan. Video syomka qilib bo'lgandan keyin mana dokumentni ko'rsatyapman, ko'rib olinglar.
bozoringizni bersin xudo xolasa. Xo'p. Aka, syomka qilamizmi? Sotilib ketadimi? Abdulaka, bu necha pullik deyishdi? 70 ming yurgan, 4.5 ming. Voy. Ko'rsin xalq axir, to'g'rimi? Gazga ruxsat yo'q. Gaz yo'qda, qara. Yo, gaz o'rnab turibdi. Savdo pishdimi yo? Yo'q, qo'yamiz, yana pish turibmiz. He? Savdo qilyapsizlarmi, nima deydi? Evdan bir ishi yopqani deyma, yopmaydilar. Shu Volgachi ustalar borgan sari furra qilib yuborishadi. Assalomu alaykum. Yili necha buni? 92. Bu qachon yasaldi bu? Bu 2 oy bo'ldi-da. Dokumentini qanaqa qilyapsizlar? Dokumenti bor buni tayyor, muammo yo'q. Ha, o'sha qanaqa tayyorlaysiz? Bu o'zi pekat bo'lgan-da. Ha. Biz boshqa taraf buzib qildim. Ha. Birinchi tek rekonstruksiya qilindi, ha? Bo'ldi. 24-10. 10. Nima deymiz mashinaga, xudo xolasa? Nima kami bor? Motor qilganman, zadnimiz korobka GM, resor qo'shilgan. Chaykadan qo'ydingizmi? Xarablarni ko'ring. Yo, простой мост. Yo, простой мост, простой. Bekam ko'rsin. Siz ustasiz shuni, ha? Ha, men ustaman o'zim. Oo, radiosini qaralar, o'ziniki bor ekan. Qarang. Men ishimga ko'p javob ana qilaman. Xo'p, aka, sizdan usta bo'lsa, sizdan so'raylik, shu bir xalq ham bir manfaat olsin. Aha. Chayka mosti nimasi yaxshi? Chayka mosti yurishi zo'r. Xo'p. Mana yuk tashiydi olmoshdagi bo'lmaydi. Ha. Bu sikro yuradi, baqvat. Tez yuradi. Xo'p. Yuk tashiydi olmoshdagi bir 2 marta 3 marta baqvat yuklab yursangiz, u ovoz chiqadi o'radi. Demak, pikaplarga chayka mos prosto motor mos o'ziniki zo'r. Ha, bo'laveradi o'ziniki. Bo'ldi. Endi mana o'rtoqlar, to'r eshiklarga chakamoz ideal deyapsa. Ideal. Qani, chiroylikcha bir aka, ehtiyot bo'lib turing. Ya, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizsizmi? Nima bo'ldi endi bugun to'xtam? Endi qorin to'yib endi kelyapti. Endi keldingizmi? Ha, ha. Eksom bormi traktor? Yo'q, shu yerda kelib abit qilgan. Qorin. O, qara. Nega abit qilgan tushaman men bozor. Montajchidan eshigi bu. O'rtoqlar, ko'ringlar. Mana bitta eshigi bor. Ha, ha, ha. Mana yuk tikka bo'lsa, mana eshik qo'yib oladi. Mana qo'yasiz, mana chiqadi mana oldingizdagi panjara bor-ku. Hop, hop. Mana shunda bo'shab chiqadi mana bo'lti akasi. Ha, mana ham chiqadi. Hammasi oldidagigacha chiqadi. Ha, mana to'sib qopti-da. Shunaqa lekin kutir-kutir bo'ldi. Ha, chiqarmay ham yuraverasan, qaranglar. Dokument zo'rmi axir? Necha ichi bu? Nechigini ichi bu? 2.10 mi bu? Yo'q. 225 ga, 225 ga, 160. Voy, malamiz. Xolasizlar, mol bozoriga va ketaverasizlar. 100tami buni? Ha, bola 100tani. Nechta resor qo'shilgan, qo'shilmagan? 3 ta, 6 ta. Bo'ldi. Bitta mana ochingchi. Motor qilinganmi? Qilingan. Qo'llarini ko'rib tursin. Qo'llari ham qilingan-a? Mash bir tomon dozina bor, naqta bo'ladi yo'q. Yaxshi? Ha, qo'llari yaxshi. Kamchilik qidirmay qo'yaymi? Yo'q, kamchilikni topa olmaysiz. Menga odam ham topa olmaydi. Xo'p. Xudo xolasa. Endi buni eshitadigan qilib ayting siz ham. 4000 kelishtirib beraman. 4000 kelishtirib beriladi. Hamma dokumenti joyida. Hamma dokumenti joyida. Qancha yuk olamiz? Qancha yuk olamiz sir bo'lmasa? 1.5 tonna bemal ol. Siz 1.5 tonna maslahat berasiz? Ha, 1.5 tonna o'zi narmanida, o'zi asli 24 pekatga 1.5 tonna narman. Xo'p. Lekin undan oshiq ham oladi. Aha. O'zim qilganman, qilgan ishimga xudo xolasa men javob beraman. Javob berasiz. Ismingiz nima edi? Fozil ismi. Fozilxon aka deysiz mana. Fozilxon akani yasagan Volgalarini mana 4000 kelishtirib beriladi. Nishtir bo'lsa 3ta 3.5 ni pastga yuradim. O'zi 3200 qilyapti hozir. Sotmayapsiz. Yo'q. 3.5 qarab tursinmi? Ha, 3.5 bo'ladi. Bersin mi, bersin. Yetmay qolsa-chi, 2000 puli borga variant qilib berasiz? Yo'q, unaqa ko'p bozorda, unga bermadim. Bo'ldi. Qancha puli bo'lsa variant bor? Yo'q, variant yo'q. Bering telefon. Beradigan joyim bor, variant yo'q. Telefon 94 lik. Xo'p. 607. Xo'p. 7520.
75-20 telefon qilib olasizlar. Fozilxon aka desanglar mana o'sha motor patoli hamma yo'g'iga. Aha. Qarang, zapchaslarni ham bir topib beraverasizmi? Ha? Zapchas bo'yicha ham. Ha, zapchas bo'yicha ham buni zapchas muammo yo'q. Yo, misol uchun menga ham telefon qilsa, mana uni zapchasi kerak, bo'lgani mana yetib kerak deydi-da. Ha. Sizga telefon qilsa, bitirib berasiz. Shunga bitirib beraman. Lugo yangimi, rabochimi topib beraman, muammo yo'q. Volga sohasida shaqa murojaat qilaveringlar. O'zingiz bersin. Xo'p, qani bismillah. Mana zil 31 dan aka. Nima deymiz endi bir maqtangchi yili? Yili 90-u, lekin 24-mi? 23. 21. Noldan terilgan aka, a? Yo noldan terilgan. Chiroyli kraska qilib chiqdinglar xolosmi? Noldan terilgan. Noldan terilgan. Bitta ma'lumot bering, Ural zil motori bu. Ural. Ural motori. Ural motor. Balonlarichi? Yangi. Yangi qo'yibsiz. Bu qanaqa bes kamera hammasi? Yashang. Bu katta mostdan. Yaxshi, ko'ringlarchi. Oching-chi endi kapotni. Xudo xolasa kelishtirib berasizmi? Nech pul qilib beramiz? Aytaveringchi bir yaqin qiling. 15 kam bor. 15 kam bor. Ana o'rtadan 16, 17 emas. 15. Xudo xolasa. Bu nima kam mashinada aka? Shofir kam. Salonda otsak chexol, polik. Men o'ldim. Hamma yo'q ishlaydi salonda. Salonda hamma yo'q ishlaydi aka? Ha? Shu kommentda ko'pchilik yozadi aka, bu zil 130 mi, 31 mi? 31. 31. Nimaga bunaqa? 3 mos bo'ladi. Shuni o'zingiz. Yakka mos qilinadi. Yakka mos qilingan qayta. Asfotoza yadi. Manishga osara. Ana. O'rtoqlar, zil 131 bu. Mosini olib tashlab, 2 mosli qilib, 1 mosli. Yo, 1 mosli qilib, ixchamroq qilingan, O'zbekiston mintaqasiga mos qilib, ha? Bo'ldi. Rama, butunmi aka? Nechta bundan? 6 ta xolosmi yo 8 ta? 6 ta. Balonlarni ham dahshatli qo'yibsiz, ha? 90. Yaxshi. Nechiga necha bu? 130. 460, 2.5, 130. Kamazmi, to'g'rimiz? Zil aka. Silindr qanaqa aka? Ruminskiydan 2 ta oldim. Aka kelingchi bu yoqqa. Xudo xolasa nech pul qilib beramiz aka? 15 yarim deyapsiz. Shitir sanasa 13 14 kelishib ketamiz. 14 yarim deyaveramiz. 14 yarim bersa minib ketsin, yetmay qolsa-chi. Endi shey odam bo'lsa 10 ming pul bor variant qilib berasiz. Yo'q. Qo'shadi. Ha, ya, devo bo'lsa devo hozirroq. Bart teram bor. Qani, telefon raqam beringchi aka. 93. 93 lik 116. 116 20. 20 64. 64, ha? O'rtoqlar, aka, xudo xolasa mashinaga nima? Olgandan keyin u yoq bu yoq qilmaydi, ha? Tayyor ishga, ha? Asosiy yerdar qilingan-da, 6 ta bo'ladi yangi. Xo'p. To'g'ri yangi. Tarbiyasi ishlamaydi. Aha. Bo'z yaxshi. Katta silindr. Aha. Hamma yoq joyida. Sizga qarab yursak, qanday qilaveradi? Vallah. Bozorni bersin aka. Rahmat. Xo'p, o'rtoqlar, aka bitta zo'r akula kerak deganlarga endi buni ko'zga tashlanib turib, xudo xolisa boshlaveramiz ma'lumotlarini. Yili necha aka buni? Bu 1998-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, motori? Motori ZMZ, motorlari zo'r, avtol rasxati yo'q. Injektor motorda? Ha, injektor motor. Qani bir ochib yorgim keldi shuni. Xo'pa, qani nima deymiz motorga aka? Motori zo'r, ZMZ, avtol rasxati yo'q. Nechta otuvchi bo'ladi sizlarda? 105 ta. Assalomu alaykum. Yaxshi, siz Yaxshisiz. Obunachilarimizdan, ha? Alloh. Masalalar ana obunachilarimizdan kelishdi. Aka, Allah razı olsun. Voz bor. Voz bor. Sizdanmi? Bo'ldi, o'taman aka. O'taman. Hozir bordim, dadangizlami? Kimdir turgan ekan. Ha, boraman.
Hop. Uzun motor, zemin motor. Turilerçi, bu salonlarım özen iki. Radnoy, kudok bol. Radnoy, ha? Ma frabege anlaşmasın. Yo, biz ham olganmiz, ancha pul. 45000 ko'rsatyapti, lekin ja ishon vermayapman, o'shanga yetib qolib, to'xtab qolmaganmi? Yo, to'xtamagan. Ancha halol. 45309 yurgan ekan. Endi bu yoqni tekshirib olasiz, o'rtoqlar. Endi biz ko'rsatib beryapmiz. Mutaxassis bo'lsimiz, nima deydi, usta. Ustalar ham necha yil o'qib o'rgani shuning sohada. Biz endi shu yerda o'tiramiz. Siyonka qilish bizda. Xolis tekshirib olish ustalardan sizlardan. Hop, mana. Bu 100 ta. Ha, 100 talik gaz bor. Tagini ko'rib turibsizlar. Shu kamchilik topaman deyman, topa olmayapti-da. Xudo xolis kamchiligi yo'q, ideal. Patkringlar bo'lgan, tayyor xudo xolisa. Tak, chaykami? Ha, chayka. Chaykadan ham o'sha olamiz. 5 talik korobka chayka zot bo'ldi. Hop, aka, biz yo'lidan qilaylik, sotilib ketsin aka. Bir eshitadigan qilib, aytingchi narxda. Buni narxini 3800 deymiz, kelishamizda. 3800 kelishtirib beriladi. Qanchalarga endi bittani? Endi bilmayman. Sotadigan holiga qarang, bo'pti, hop. Shat 30 ta tashlagan ketdimi? Yo, 30 taga bermadilar. Ha, bering uni. Yo, 30 taga bermadi. Nimaga? Valla. O'rtoqlar, bu yoq mahoratlaring yetmay qolsa-chi? Endi o'zlar bilan gaplashaveradi. Telefon raqami 90li. Xo'p. 751. Xo'p. 3102. Ismlari nima edi? Jamolxon aka. Jamolxon aka bo'lsa, Hoji Bodi murojaat qilsalar, 751 3102. Telefon nomeri mana shu akula bu yoq, 3102. Dokumentlar muammo bo'lmaydi. Hamma yo'q joyida. Taglari qalay? Taglar bitta svarka tekkan joyi yo'q. Olasangiz, bemalol ko'rishingiz mumkin. Telefoningizni olib ko'ravering. Oladiganlar ustasini olib kelib, bemalol xotirjam ko'rsatib olaveradi. Hop, zaychik, zaychik va yana zaychik. So'raganlar ko'p edi. Qani? Sotaylik buni, xudo xolasa. Yiliga necha buni? 2006. 2006 yil. Shunga qarang. Keling, ko'pchilik yozyapti-da, pulini boshida aytib keting, deyshapti. Aka, sotaylik, quloqqa yaqin qilib ayting. 4000. Kam? 4200 kelmadi. Ozmoz yo'rka qildi. 4 ozmoz kelishtirib berdilar. Ay, yaxshi. Bu ZMZ injektor. Простой. А, простой мотор? Простой. Гидравлика ма? Гидравлика. Краскасын айтып аласыз да? Бір қатар сипілген. Бір қатар сипілген. Бүтін. Аха. Лекі бір қатар сип қойылған. Болды. Көрелі баллонларына. Яқшы. Абдіз де жұмын. Тоз ми, 200 кештір береміз. Афшифкалардың, сидіні чехолла қылынген рулларам, а? Jentanikmi? Lasetkim 560. Ha, gedanik. Mana shu yurgani o'ziniki, ha? Yo'q. Aspir. Aniq emas. Aniq emas. Oldini ochib turing, orqani ham bos. Orqa qaydan ochdi? Orqadan ochdim. Mana bagajingiz. Bagaj ochamiz. Mana. Ideal ekan o'rtoqlar, bu yog'ini. Mana. Kolonkalari bor ekan, ha? Tonirovkada urilgan. Balon holatlarimiz mana. 4000, az-maz yo'l kirasiga o'tib beraman deyaptilar. 42, 4.5 demayman-ding? Ha. 100 ta temir. G'iba urilgan. Urilgan. Tagi ko'rinmaydimi? 2006 ta. Ana taglari. Mana shu zavodski zavodchimi? Saqichlarini turtib bo'ldi. Nima muammo dokumentida? Muammo yo'q. Bitta shu prosta motor ko'rsatib bering. Istamisiz? Ha? Ha. Kekras kishi bo'ldi, bir kishi qani? Chiqdi. Yo'q, tegrak. Ochdim. Qani nima shu? Sindir mana bir qo'yib qo'ygan. Sindir olam. Yaxshi. Qo'sharamiz unda kimni qo'shib? Qani bismillah, xo'rinarchi. Voy, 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 voy. Bu changpang ham qo'yib qo'yinglar. Qaranglar, o'rtoqlar, shunaqangi chiroyli qilib chista qilib olib chiqishgan. Motor xudo xolisa ishi yo'q. Ishi yo'q. Ana yonlarini ham ko'ringlarchi. Bu qayerda kaltagi bor mashinani? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q. Qani?
Gidarlık rol. Oldu da maş kapot az gene bu. Kapot da bu. Az gene. Sürekli hollas müjdeleri az baz yanda nimavza. Çüşüverim de. Telefon rakam bir teyting çi. 91. 91. 343. 343. 14-13. 14-13. Telefon kolaylar. Hacı baba bana saatten bir müracaat kılarsan. Daki müttüme ama yok. Yok. Generalin ne kadar? Ha? Generalin kısa bulam? Ya, tork aform. Aform, oldu. O zaman arzı versin mi? Hop, ortalar akulanı pick-up'ı borarken. En kızıgı bu lüklüye gene ki. Gap yok. Kuda halası yolu da kıbira. Özüzdü ki? Generalin'de, özümüzdü ki. Ya, dek kanı siz, özümün yürgen maşını. Ona kira kılaban digerler olsa avaliler. Yılı ne çeke? 86. 86 yıl. Aka cho'zmaylik. Pulini xudo xolsa yaqin qilib, mo'jalga yaqin qilib ayting. Sotilib ketsin aka. 25 millionlik berib yuboraman. Berib yuborasiz. Berib yuboraman. Yetcha tushamiz meni. Yo, undan kam yo'q. Ana, 25 million 30 demayapsiz? Yo'q. 25 bersa minib ketsin. Ana. Ko'ringlar o'rtoqlar. Yaxshi. Bu prostoy motor injektormi? Oching kapotini. Balonlari o'rtacha balon mana ko'rib tursizlar, kalpaklari bor. Prostoy motordan o'rtoqlar, chayon statorlar qilingan, elektronika zajiganamiz. Elektronika bo'lsa 5 oy bo'ldi motor. Bu propanmi? Yo, metan, ha? Ana, o'rtoqlar ko'ringlar. Xudo xolisa, aka, mazza qilmadimi? Ha, ma'qul. Eng qizig'i bor, mana unga necha varinga? Ayt. Tak, salon bir yengil ko'rsatay. Salonlari bu chexol qilib olish kerak, aka. Ha. Ha. Chexol qilib olish kerak ekan, ana. Yaxshi, ana salonlar ishlaydi, hamma yo'q, ha? Tvichkalari ham ishlaydi. Tvichkalari ishlaydi. Abi, nevrlar. Aka, bitta savol, nechigini bu? Aka, shu razmerini aniq bilmayman. Shifr sig'adimi? Shifr sig'adimi? Ha, sig'adi. Sig'adi. Tepalariga, mebelga ham vobshe zo'r qilib qilingan aka. Endi, xudo xolisa, gazimiz Gazımız 2 de baba 65 TL'ydi. Neydi? Kapron neki tuttu mu? Ha. Propan değil mi? Bu metan? Metan 2 de 65 TL baba. 65 TL'den. Dokument gazga gıbalar var mı? Kayıt cihazı var mı? Kayıt cihazı var. Tiyatı keçok saplaması var. Ortalar bana avaliler. Bu da kalırsa benimce pulluyam normalde. Yani akula da var bir. 30 bar. Yigirma turlar ham 25 million 30 million deb. Albatta ko'rib tekshirib ko'rasizlar. Ramalari yaxshimi aka? Ham yerdi zo'r aka. Restoran qo'yilgan. Restoran qo'yilgan. Va qo'shilmaganmi? Yo'q. Prezidentlar qilib, ashyo yuk ko'tarilgan qilib. Yukka moslangan xullas. Moslangan. Bering telefon raqam. 93. 93lik 944 55 33. Ismingiz nima aka? Jahongir aka deb murojaat qilinglar, xudo xolasa. Sotamiz deb mana nima qilyaptilar aka? Bozoringizni bersin. Rahmat, ha? Dokumentlar muammo yo'q. Dokumentda muammo yo'q. Bo'ldi. Xafa.